Yuridik universiteti 3 yillik bo'lishi mumkin. Homilador yoki 3 yoshgacha farzandi bor talaba qizlarga bir qator imkoniyatlar yaratildi. Super kontrakt bekor qilinadi. Grantda o'qiyotganlar uchun esa majburiy ish soatlari joriy etiladi. Hafta davomida ta'lim sohasidagi yangiliklar tahliliga o'tamiz. Toshkent davlat yuridik universitetida 3 yillik ta'lim joriy etilishi mumkin. Loyihalar muhokamasi portaliga Toshkent davlat yuridik universitetining maxsus 3 yillik ta'lim dasturiga o'qishga qabul qilishga oid nizomlarni tasdiqlash to'g'risidagi hujjat loyihasi joylashtirildi. Unga ko'ra Toshkent davlat yuridik universitetida maxsus 3 yillik ta'lim dasturi ochiladi. Ammo ushbu dasturga faqatgina mazkur oliygoh, ya'ni yuridik universiteti huzuridagi akademik litseylar hamda yuridik texnikumlar bitiruvchilari topshira oladi. Ular test topshirmasdan tanlov asosida va davlat grantiga qabul qilinishi mumkin. Lekin bu imkoniyat faqat dastlabki 2 yil uchun amal qiladi. Ya'ni agar siz texnikum yoki litsey bitiruvchisi bo'lsangiz, yangi dastur joriy etilganidan keyin 2 yil ichida hujjat topshirishingiz kerak. Keyin esa qabul odatiy imtihon orqali bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, loyihaga ko'ra oliy ma'lumotga ega talabgorlar, ya'ni ikkinchi mutaxassislik uchun ham o'qish muddati 3 yil etib belgilandi. Hozircha bu loyiha qaror rasman qabul qilinmagan. Ortda qolgan haftada loyihalar muhokamasi portaliga yana bir qaror tashlandi. Unga ko'ra 2026-2027 o'quv yilidan tibbiy ta'limda super kontrakt bekor qilinishi mumkin. Davolash ishi va pediatriya ishi o'rniga 6 yillik 5+1 shaklidagi umumiy tibbiyot yo'nalishi joriy etiladi. Bitiruvchilarga oilaviy shifokorlik mutaxassisligi beriladi. Oilaviy tibbiyot bo'yicha 2 yillik rezidentura va ixtiyoriy 1 yillik magistratura tashkil etiladi. Minimal o'tish bali shifokor mutaxassisligi uchun 70%, o'rta tibbiy xodimlar uchun 60% etib belgilanadi. Tor mutaxassisliklar bo'yicha internatura va qisqa kurslar orqali ixtisoslashtirish bekor qilinib, faqat rezidentura va magistratura orqali amalga oshiriladi. Bundan tashqari, tibbiyotda davlat granti asosida tahsil olgan talabalar uchun majburiy ish soatlari ham joriy etiladi. Prezidentning tibbiyot va farmatsevtika ta'limi sohasidagi kadrlarni tayyorlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ayni damda jamoatchilik muhokamasi bilan 2027 yil 1-yanvardan boshlab bakalavriat yo'nalishi, rezidentura, klinik ordinatura va magistratura mutaxassisligi bo'yicha umumiy o'qish davrining kamida 50% davlat granti asosida bitirgan hamda maxsus imtihondan muvaffaqiyatli o'tgan talabalar uchun davlat tibbiyot muassasalarida quyidagi muddatlarda majburiy ishlab berish tartibi joriy etilishi mumkin. Bunda Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardagi birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalarida kamida 1500 ish soati, tuman shahar darajadagi boshqa davolash profilaktika muassasalarida hamda tibbiyot sohasidagi davlat boshqaruv organlarida kamida 2000 ish soati, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar darajasidagi davolash profilaktika muassasalari hamda tibbiyot sohasidagi davlat boshqaruvi organlarida kamida 2500 ish soati, Toshkent shahri va respublika darajasidagi davolash profilaktika muassasalari hamda tibbiyot sohasida davlat boshqaruv organlarida kamida 3000 ish soati qilib belgilangan. Hafta davomida homilador yoki 3 yoshgacha farzandi bor talaba qizlarga ham bir qator imkoniyatlar yaratildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 3-mart kuni ayollar va bolalar huquqlarining himoyasini yanada kuchaytirish, ularga nisbatan tazyiq va zo'ravonlikning oldini olish yuzasidan takliflar hamda yangi tashabbuslar bilan tanishdi. Yig'ilish davomida bir qator muhim yangiliklar e'lon qilinar ekan, jumladan 2026-2027 o'quv yilidan boshlab homilador talaba qizlarga yoki 3 yoshgacha bo'lgan farzand tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi talabalarga oliy ta'lim olish uchun ikkinchi imkoniyat beriladi. Ya'ni ular kursdan kursga qolgan yoxud talabalar safidan chiqarilgan taqdirda istisno tariqasida fanlar farqini qayta o'zlashtirish sharti bilan ta'limni davom ettirish imkoniyati yaratiladi. Prezident Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligiga 3 oy muddatda
homilador talaba qizlar yoki 3 yoshgacha bo'lgan farzand tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi talabalarga akademik ta'til davrida ularning xohishlariga ko'ra masofaviy ta'lim shaklida o'qishni davom ettirish imkoniyatini yaratish, masofaviy ta'lim shaklida kadrlar tayyorlash bo'yicha ta'lim yo'nalishlari va qabul ko'rsatkichlarini oshirish orqali homilador talaba qizlar va 3 yoshgacha bo'lgan farzand tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi talabalarga ta'limni davom ettirish uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratish, akademik ta'tilga chiqqan, kursdan kursga qolgan va talabalar safidan chiqarilgan homilador talaba qizlar yoki 3 yoshgacha bo'lgan farzand tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi talabalar yuzasidan alohida statistik ma'lumotlarni yuritish takliflarini Vazirlar Mahkamasiga kiritishni vazifa qilib topshirdi. Davlatimiz rahbari o'tgan haftada nafaqat yurtimizda tahsil oluvchilar uchun, balki xorijda o'qiydiganlarga ham yaxshigina imkoniyat yaratdi. Ya'ni chet elda o'qish istagidagi yoshlarga ta'lim krediti beriladi. Hukumatning 2026-yil 2-martdagi 88-sonli qarori bilan ta'lim krediti QS yoki The Times Higher Education bo'yicha top 300 talikka kiritilgan xorijiy oliygohlarga o'qishga qabul qilingan va O'zbekiston fuqarosi bo'lgan, 30 yoshdan oshmagan va pedagoglarning bakalavriat hamda magistratura dasturlarida ta'lim olishlari uchun ajratiladi. Kredit bir o'quv yili uchun 20 ming AQSh dollarigacha miqdorda ekvivalentda milliy valyutada ajratiladi. Kreditning asosiy qarzi talabaning rasmiy o'qish muddati tugaganidan so'ng 7 oydan boshlab 7 yil davomida qaytariladi. Kredit oluvchi bankka murojaat qilishda ariza, shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar nusxasi, birinchi kursda esa taklifnoma xati, ikkinchi kursdan boshlab esa akademik o'zlashtirish natijalari, to'lov-kontrakt asosida o'qish bo'yicha shartnoma hamda oliy ta'lim tashkilotining bank rekvizitlari ko'rsatilgan invoys, birgalikda qarz oluvchining so'nggi 12 oylik daromadlari yuzasidan ma'lumot, 30 yoshdan oshgan pedagoglar uchun mehnat daftarchasidan ko'chirma nusxalari talab etiladi. So'nggi 7 sutkalik yangiliklarni jamlagan tahlilimizdan o'rin olgan so'nggi xabarga o'tamiz. 26 fevral kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev rasmiy tashrif bilan Surxondaryo viloyatida bo'ldi. Tashrif davomida Prezident Jarqo'rg'on tumanidagi Yangi O'zbekiston massivida joylashgan 66-umumiy o'rta ta'lim maktabidagi sharoitlar bilan tanishdi. Davlat rahbari o'qituvchi pedagoglar hamda o'quvchi yoshlar bilan uchrashib, ta'lim jarayoni va yoshlarning maqsadlari bilan qiziqdi. Uchrashuvda Prezident iqtidorli o'quvchi Feruza Jumagulova bilan ham suhbatlashgan. Shu paytda o'quvchi qiz Termiz davlat universitetida tahsil olish niyatini bildirgan. Davlat rahbari tashabbusi bilan u 2027-2028 o'quv yilidan boshlab grant asosida oliy ta'lim muassasasiga qabul qilinishi belgilandi. Bu xushxabar Feruzaning oila a'zolari Prezident administratsiyasi rahbarining ta'limni isloh qilish bo'yicha o'rinbosari Ilhom Sirajev, oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vaziri Qo'ng'irotboy Sharipov, Maktabgacha va maktab ta'limi vaziri E'zozaxon Karimova, Termiz davlat universiteti rektori Abduqodir Toshqulov tomonidan yetkazildi. Feruza Jumagulovaga esa grant asosida o'qishga kirish sertifikati berildi. Ta'lim sohasidagi yangiliklar tahlilimiz haqida fikrlar va izohlarga doimo ochiqmiz. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali kuzatib boring. Eng yaxshilari hali oldinda.